O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun Toshkent shahrida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlarining borishi bilan tanishish maqsadida poytaxtimizdagi bir qator qurilish obyektlarini ko'zdan kechirdi. Toshkent ko'hna shahar, o'ziga xos tarix va albatta faxrlanishga arzigulik kelajagi ham bor. Mamlakatimizning yuragi Toshkent turli davrlarda turli sifatlarni olgan. Toshkent non shahri, Toshkent do'stlik shahri. Bu nomlarni ko'plab keltirish mumkin. Endichi o'zgarayotgan O'zbekistonimizning poytaxti Toshkentni xalqaro ishbilarmonlar shahri deb atash ham mumkin. Mamlakatimizning barcha go'shalarida bo'lgani kabi poytaxtda so'nggi 2-3 yilda juda katta qurilish, obodonlashtirish ishlari olib borildi. Eng ulkan va xalqaro maydonda ham ovoza bo'lgan loyiha bu so'zsiz Tashkent City loyihasidir. 80 gektarlik maydon tamomila yurtimizda kechayotgan islohotlarning ko'zgusiga aylandi. O'zbekistondagi islohotlarga ishonch bag'ishladi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bugungi kunda 80 gektarlik maydondagi qurilish obyektlari 8 ta lotga bo'lingan holda qad ko'taryapti. Tashkent City kelajak shahri. Bu eng old shaharsozlik, iqtisodiy va biznes qarashlar kesishgan joyga aylanmoqda. Innovatsion loyihani amalga oshirish ustida butun dunyodan kelgan yetakchi arxitektorlar, loyihachi dizaynerlar ish olib borishmoqda. Prezidentimizning tashabbuslari asosida xalqimizning ko'z o'ngida shahar ichidagi zamonaviy shahar bunyod bo'lmoqda. Darvoqe, ushbu yirik loyiha davlatimiz rahbarining tashabbusi va diqqat markazidagi qurilish obyekti sanaladi. Shu bois bu yerdagi ishlarning borishi bilan prezidentimiz bir necha marotaba shaxsan tanishdilar. O'zining taklif va tavsiyalari, ko'rsatmalarini berdilar. Bugun ham prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev poytaxtdagi o'zgarishlarni aynan Tashkent Cityda amalga oshirilayotgan qurilishlarni ko'zdan kechirishdan boshladi. Shu paytgacha 8 ta lotda 7 million kub metr tuproq ishlari bajarilib, 50 dan ziyod binoga mustahkam poydevor yaratildi. Bugungi kunda beton karkaslar va devorlar qurish, muhandislik tarmoqlarini tortish ishlari olib borilmoqda. Kongress hol va Hilton mehmonxonasi qurilayotgan 5-lot eng ilg'or maydonlardan biri. Kongress holning umumiy temir beton, metalokonstruksiya va tom yopish ishlari tugallangan bo'lib, hozirda binoning fasad ishlari 96%, ichki pardoz ishlari 24%, mexanika ishlari 70%, elektrik ishlari 73%, lift o'rnatish ishlari 12%. Umuman olganda shu kungacha Kongress hol qurilish ishlarining 81% tugallangan. Davlatimiz rahbariga avvalgi tashrif chog'idagi ko'rsatmalarning ijrosi haqida ham ma'lumot berildi. Jumladan ulkan kongress holda barcha formatdagi xalqaro tadbirlar tashkil etish uchun zamonaviy sharoitlar yaratilmoqda. Bu yerda sammitlar, ular doirasida ikki tomonlama uchrashuv va muzokaralarni yuqori darajada o'tkazish mumkin bo'ladi. Katta delegatsiyalar vakillari, ommaviy axborot vositalari xodimlari, xizmat ko'rsatuvchilar uchun zarur qulayliklar yaratiladi. Tashkent City xalqaro ishbilarmonlik markazi barcha yo'nalishlardagi xalqaro ekspertlarning eng yaxshi tajribalarini o'zida qamrab olmoqda. Xususan, markazda ulkan favvoraga ega bog'ning bunyod etilayotgani barcha uchun maroqli hordiq chiqarish imkonini beradi. Prezidentimiz hozirda qurilishi davom etayotgan bog'ning infrastrukturasi bilan ham tanishdi. Davlatimiz rahbari qayd etdiki, bu bog' milliylik va zamonaviylik uyg'unlashgan va eng asosiysi nafaqat shu yerda ishlaydigan va yashaydiganlar, balki poytaxt mehmonlariga ham unutilmas onlarni taqdim etadigan ko'ngilochar dam olish maskani bo'lishi lozim. Dunyoga mashhur Hilton mehmonxonalar tarmog'i talablari asosida qurilayotgan 5 yulduzli mehmonxonaning ham umumiy temir beton va metalokonstruksiya ishlari tugallangan bo'lib, hozirda fasad ishlari 84%, ga, ichki pardozlash ishlari 43%, ga, mexanika ishlari 83%, ga, elektrik ishlari 82%, ga, lift o'rnatish ishlari 17% ga bajarilgan. Umumiy hisobda mehmonxona qurilishining 85% o'z nihoyasiga yetgan.
Yuqorida aytganimizdek, Tashkent City 8 ta lotga bo'lingan va har bir lotga mahalliy va xorijlik investorlar jalb etilgan. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev qurilishi davom etayotgan mehmonxonaning 21-qavatiga ko'tarilib, Tashkent Cityning umumiy ko'rinishi, lotlardagi qurilish ishlarining borishi bilan tanishdi. Shu yerning o'zida mahalliy va xorijlik investorlar bilan suhbatlashdi. Cityni qurishda mahalliy tadbirkorlarga ham katta ishonch bildirilgan. Ular ham yuksak ishonchni oqlash uchun harakat qilishmoqda. Davlatimiz rahbari mahalliy investorlar bilan suhbatlashar ekan, loyihalarni o'z vaqtida va sifatli qurib tamomlash bo'yicha ko'rsatmalar berdi va investorlarning ishi bilan gapi bir bo'lishi kerak dedi. Prezidentimiz Tashkent City kabi ulkan loyihaning o'z vaqtida va sifatli qilib tamomlanishi hozirgi siyosatimizning bajarilishi bilan chambarchas bog'liq. Bu binolarda yashaydigan, ishlaydigan insonlarning dunyoqarashi ham boshqacha bo'ladi dedi. Bu yangi O'zbekiston. Mani ko'ringlar bizni, biz ham shunga munosib biz. Nima uchun men buni o'zim tezlashtirdim? Bu bo'lgandan keyin bu atrof bo'ladi-da. Ko'rasizlar, kelgusi yil bu binolarga, bu gостиницаga 3 yil oldin zakaz bo'ladi. Ayni vaqtda 1 va 2 lotlarda ham yer ishlari tugallanib, binolarning karkas ishlari 60% dan oshgan. 3-lotda 3 qavatli savdo markazi, 19 va 24 qavatli ofis va mehmonxona binolarining geologiya ishlari yakunlanib, qoziq qoqish jarayonlari ketmoqda. 4-lotda Cityning eng baland binosi 45 qavatli va 11 qavatli zamonaviy turar joylar, ofislar, savdo va xizmat ko'rsatish majmualari qurish uchun yer ishlari 75% ga bajarilib, parallel ravishda 32 metrlik temir beton qoziqlar qoqilmoqda. Albatta, Toshkent City loyihasi bu O'zbekiston tarixidagi yangi davr, yangilanish va yangi salohiyatni ko'rsatuvchi proyekt va o'z navbatda bizni ham lot 4 yerimizda biz O'zbekistondagi kamida O'zbekistondagi eng baland, yuksak baland osmon o'par binoni qurishni rejalaganmiz. Hozirgi kunda O'rta Osiyoda hali bitgan binolar orasida bu kabi 230 metrlik bino yo'q va bu eng asosiysi emas. Bu bugun haqiqatdan prezidentimiz ta'kidlaganlaridek Toshkent City bu O'zbekistonimizning yangi davrining nishonasi, belgisi bo'lishi kerak, faxri bo'lishi kerak va sen qurayotgan yangi bino ham albatta insonlarning yashash sharoitini o'zgartirishdan, ularni qulayliklarini yaratgan holda butun aholimizni faxriga bir nima deydi, tarixiy binoga aylanishini ta'kidladilar. Haqiqatdan biz ham o'sha koreyalik va turkiyalik hamkorlarimiz bilan birga bor kuchimiz bilan harakat qilib, mana shu ishonch bildirilgan ishonchga javoban bor shijoatimiz bilan qilamiz. Bu haqiqatdan nasib qilsa 2 yildan keyin juda bir ko'rkam O'zbekistonni, yangi O'zbekistonimizni belgisi bo'lishiga ishonamiz. Kechikish bo'lmaydi, chunki hozir eng asosiy, eng og'ir etaplarini o'tib bo'lyapmiz. Bundan keyingisi faqat quvontiradigan, mana qishga yaqin boshlanadi o'sha paytlar. Haftasiga 2 qavat qo'shilib ketadigan eng chiroyli, nima deydi, o'tgan ketganda ko'rganda, yana ko'tarildi deb ichidan zavqlanadigan davrlar endi kelyapti. Toshkent City o'zi 2021-yilga bitadigan proyekt bo'lib, buning ichida lotlar ko'pi operejeniyaga o'tgan, oldinga qadam siljitgan. Biz turgan hozirgi 5-lot hududimiz sentyabr oyida topshiriladi. Bu Kongress hol binosi va gостиницаdan iborat bo'lib, gостиница 21 qavat Hilton mehmonxonasi va uni ro'parasida Toshkent Cityning o'zini park hududi bor. Shu park hududi bilan birgalikda sentyabr oyida topshiriladigan bo'lgan. Davlatimiz rahbari park hududigacha kirib, har bitta qilinayotgan ish jarayoni bilan tanishdilar va o'zlarini takliflarini eng chiroyli park bo'lishi, odamlar yaxshi dam oladigan, zamonaviy xalq uchun bo'lishini ta'kidlab o'tdilar. Hamma taklif ustida ishlab, eng zamonaviy Toshkentdagi eng ko'ngilochar park hududiga aylantiramiz va sentyabr oyiga topshiramiz. Va 1-lot, 7-lot hududlarini fasad qismlari tamomlanib, ular 2021-yilgacha olib bormasdan u investorlar ham va'da berishdi. 2020-yilni o'rtasigacha 100% proyektni topshirishdi. Tashkent Cityning 6-lotidagi qurilish ishlari Aloqa bank, Asaka bank va O'zsanoat qurilish bank aksiyadorlik tijorat banklari, shuningdek Janubiy Koreyaning Bumi kompaniyasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Davlatimiz rahbari ularning har biri bilan suhbatlashib, loyihaning bajarilishiga to'siq bo'ladigan muammolar bor yo'qligi bilan qiziqdi. Mutasaddilar qurilishni me'yoriy talablar asosida va o'z vaqtida topshirishlari uchun hech qanday muammolar yo'qligini, berilgan topshiriq va ko'rsatmalarni o'z o'rnida bajarishlarini ta'kidlashdi. 우즈베키스탄에 투자를 해가지고 그것을 한국의 그
Bumi kompaniyasi O'zbekiston bozoriga sifatli muhtasham bino qurish maqsadida kirib keldi. O'zbekiston hukumatiga ko'rsatilgan yordam uchun minnatdorlik bildiramiz. Biz belgilangan muddatda binoni qurib topshiramiz. 7-lot hududida beton ishlarimiz 95% bajarilgan. Hozirgi kunda fasad ishlarimiz olib borilmoqda. Bu hududimizda 1212 ta xonadon bor. 226 ta savdo maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari bo'ladi. Bu hududimizda O'zbekiston yagona bo'lgan bulvar bo'ladi. Xudo xohlasa dunyoni hamma brendlarini olib kelish niyatimiz bor. Bir vaqtlar uzoqdagi sarob, faqatgina orzu bo'lgan Tashkent City kabi loyihalar bugun hayotimizning bir qismiga aylanib ulgurdi. Bu nafaqat investitsiya, balki yangicha yashash, yangicha dunyoqarash ham deganidir. Bu yerda tarix yaratilmoqda. Hazrati Imom majmuasining yonida bunyod etilayotgan O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazining qurilish maydonchasiga kiraverishda ana shunday ilhom baxsh yozuv bitilgan. Chindan ham ushbu noyob markaz mutlaqo yangicha g'oyaga asoslanganligi bilan ahamiyatlidir. U nafaqat yurtimiz, balki ko'pchilik xorijiy mamlakatlar xalqlari qalbida chuqur hurmat va ehtirom bilan tilga olinmoqda. Bu markaz o'zligimizni, urf-odat va qadriyatlarimizni anglash, u qandayin buyuk o'tmishga ega ekanligini ko'z bilan ko'rib, aniq tasavvur etadigan majmuadir. Bu yerda islom dini sofligini saqlash, uning rivoji uchun beqiyos hissa qo'shgan ajdodlarimiz shijoati va salohiyati namoyon etiladi. Ba'zan bu qurilishni ko'rib, yana bir yangi masjid barpo etilyapti deb fikr qilayotganlar ham yo'q emas. To'g'ri, masjid ibodat qilinadigan aziz va tabarruk dargoh, lekin islom sivilizatsiyasi markazi bu masjid emas. U yuqorida qayd etganimizdek, tariximizni ifoda etadigan, vatanimizni bu yo'nalishda dunyoga tanitadigan, dinimiz va o'zligimizni anglashda ilmiy yondashadigan majmuadir. Yana bir gap, shunday katta mablag' evaziga uy-joylar, maktablar, yo'l va ko'priklar qursa bo'lardi-ku deguvchilar ham uchramoqda. Albatta, bu ishlar ham qilinmoqda. Lekin bugun bu markazni qurmasak, ertaga kech bo'ladi. Hech kimga sir emas, shu paytgacha yosh avlodga dinimiz sofligi, ajdodlar merosi haqida chuqur bilim bera olmadik. Natijada bu ilmni izlab yoshlarimiz dunyoning qaysidir burchaklarida yo'ldan adashib, sarson bo'lgani bor haqiqat-ku. Yaqindagina Suriyadan 156 nafar hamyurtlarimizni olov o'choqlaridan qaytarib olib kelganimiz bizga saboq emasmi? Ming afsus bo'lsinki, qator yillar mobaynida turli sabablarga ko'ra ana shu tarix, ana shu buyuk ajdodlarimizdan qolgan bebaho ilmiy, ma'rifiy, ma'naviy, diniy ta'bir joiz bo'lsa, meros yaxshi o'rganilmadi. Ana shu merosni o'rganish va o'rgatish, ana shu merosni o'rganish va o'rgatish orqali yoshlarimizda buyuk ajdodlarga nisbatan iftixor tuyg'usini tarbiyalash, u orqali vatanparvarlik tuyg'usini tarbiyalash, o'zlikni anglash ana shu narsa bo'ladi. Ya'ni tarixidan kerakli darajada chuqur xabardor bo'lish bu juda muhim ahamiyatga ega. Umuman islom sivilizatsiyasi markazi loyihasi alohida mehr bilan, alohida e'tibor bilan tanlangan g'oya, tanlangan tashabbus, g'oyaga mos ravishda bino ham har doim salobatli, haybatli bo'lsin deb takrorlab keladilar. Betakror bo'lsin, unikal bo'lsin deb ham juda ko'p aytganlar. Haqiqatda ham binoni asosiga, bu g'oyani asosiga qo'yilgan fikr, maqsad, vazifalar juda ham muhim, juda ham jiddiy. Nafaqat milliy ahamiyatga, balki xalqaro ahamiyatga bo'lgan maqsad va vazifalari bor ushbu loyihaning.
Islom sivilizatsiyasi markaziga tashrif buyuradigan har qanday inson yurtimiz tarixi, mana shu muazzam zamindan yetishib chiqqan jahon ilm-fani, madaniyati rivojiga beqiyos hissa qo'shgan ulug' allomalar, mutafakkirlar, rassom va xattotlarning qanday inson ekanligi, nimaning evaziga ular buyuklikka erishganliklarini chuqur anglab yetadilar. Prezidentimiz poytaxtimizdagi qurilish obyektlarini ko'zdan kechirish davomida ushbu maskanga ham tashrif buyurdi va qurilishning borishi bilan tanishdi. Albatta, yangi markaz qurilishi davlatimiz rahbarining doimiy e'tiborida. Xabaringiz bor, mamlakatimiz rahbari bundan oldin ham bu yerda bir necha marta bo'lib, o'zining qimmatli maslahatlari, ko'rsatma va topshiriqlarini bergan edi. O'tgan davr mobaynida bu yerda ulkan bunyodkorlik ishlari olib borildi. Imorat yerto'lasi va devorlari qurildi. Ayni paytda tom qismi metall konstruksiyalarini montaj qilish va beton to'shama ishlari olib borilmoqda. 3 qavatli markaz loyihasi sharqona uslubda bo'lib, undan marosimlar va vaqtinchalik ko'rgazmalar zallari, qadimiy qo'lyozma va asori atiqalarni ta'mirlash bo'limlari, do'konlar, muzey omborlari, xizmat xonalari o'rin oladi. Ikkinchi qavatda kutubxona, 550 o'rinli anjumanlar zali, binoning simmetrik markazida Usmon Qur'oni zali joylashadi. 3-qavat axborot resurs markazi, ilmiy kafedralar va boshqa xonalarni o'z ichiga oladi. Bunga kunda fransiyalik mutaxassislar bilan hamkorlikda binoning dizayni loyihasini tayyorlash ishlari olib borilmoqda. Fasad va zallarni badiiy bezash, keramika ishlari bo'yicha namunalar tayyorlandi. Prezidentimiz binoning ichki va tashqi ko'rinishi, gumbaz ranglari uchun tanlangan namunalar bilan tanishdi. Ushbu markaz islom dini rivojiga ulkan hissa qo'shgan buyuk allomalarimiz merosini o'rganadigan, dinimizning asl mohiyatini xalqimizga yetkazadigan ilmiy ma'rifiy maskan bo'lishi kerakligi ta'kidlandi. Mana Islom sivilizatsiyasi markazi nimalarga xizmat qiladi, uning faoliyati qanday bo'ladi? Ziyrak tomoshabin davlatimiz rahbari nima uchun bu yerga tez-tez tashrif buyurayotganini allaqachon ilg'ab ulgurdi. Prezidentimiz qurilishdagi har bir jihatga alohida e'tibor qaratar ekan, sifatga ustuvor ahamiyat berish kerakligi, mazkur markaz asrlar davomida odamlarga ziyo ulashadigan, ma'rifat tarqatadigan, buyuk tariximizni anglatadigan maskan bo'lib qolishini ta'kidladi. Yurtimizdagi 7 ta o'rta maxsus diniy bilim yurti va 2 ta oliy ta'lim muassasasi bu yerda qaynashi kerak. Ularga ham joy berish kerak, chunki kelgusida ilm shu yerda bo'ladi. Talabalar olgan bilimini markazdagi buyuk ajdodlarimiz merosiga oid qimmatli dalillar bilan mustahkamlaydi, dedi davlatimiz rahbari. Islom sivilizatsiyasi markazi uchun 9 gektardan ziyod maydon ajratilgan. Bino milliy an'anaviy usulda qurilmoqda. U me'moriy va binokorlik nuqtai nazaridan nihoyatda ulug'vor, muhtasham va noyob bo'ladi. Allomalarimizning buyuk merosini yosh avlodga singdirish uchun zallarga ularning haykali, ilmiy kashfiyotlari, qo'lyozmalari, nusxalari, o'sha davrga oid tarixiy ashyolarni qo'yish bo'yicha tavsiyalar berildi. Bu jamiyatda jaholatga qarshi ma'rifat tamoyilini kuchaytirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Binoning asosiy portali, asosiy darvozasi Samarqanddagi Ulug'bek madrasasining darvozasi olib kelinyapti. Bu ham davlat rahbarimizning tashabbuslari. Aynan Ulug'bek madrasasining peshtoqiga ilm olish har bir musulmon erkak va ayol uchun farzdir degan mashhur hadis yotibdi. Mana islom dinini asl mohiyat, ya'ni bir tomondan tinchlik, xotirjamlik qaysi ma'noda? To'g'ri din tanlagani uchun, to'g'ri yo'l tanlagani uchun inson qalbini, ruhiyatini Allohga bag'ishlayapti, xotirjamlik topyapti, tinchlik topyapti va ikkinchidan shu yaratuvchi Allohning buyrug'iga asosan ilm o'rganyapti. Binolar barpo etyapti. Ilmga juda chuqur kirib boryapti. Ana shularning oqibatida, ya'ni islom dinining asl mohiyatini tushungan holda hech qanaqa bir chetga chiqishlarsiz, hech qanaqa bir qutqularga uchmasdan ajdodlarimiz juda buyuk bir sivilizatsiyaga, tamaddunga asos solganlar. Ana shularni jamiyatimiz a'zolari, yoshlarimiz, kerak bo'lsa xalqaro miqyosda kiradigan mehmonlarimiz tushunib yetsin. Bu yerga kirgandan keyin ana shu eksponat orqali mana hozirgina tushuntirdilar. Pastida shu holatni isbotlaydigan, aytaylik, Al-Farg'oniyning o'sha ne'matlarini maketi tursin-da, tepasida nazariyasi tursin, his qilsin. Qo'li bilan ushlasin kerak bo'lsa, ko'zi bilan ko'rsin va miyasiga joylasinki, islom dini chuqur ma'nosi bilan, chuqur mohiyati bilan bu yaratuvchilik, bunyodkorlik va tinchlik dini ekanligini bilsin degan maqsadda ana shu bino barpo etilyapti. Yana bitta hozir bugun alohida bir ko'rsatma oldik. Albatta bu yerda Xalqaro islom akademiyasi bilan Islom sivilizatsiyasi markazi hamkorlikda
ilmiy kadrlar. Xalqaro islom akademiyasini yuqori kurs talabalari, magistrlari, doktorlarini tayyorlaydigan ilmiy markazga aylanish ham kerak degan ko'rsatmani ham berdilar. Bu ko'rsatma bo'yicha bugunoq Islom akademiyasi Fanlar akademiyasi bilan hamkorlikda buni konsepsiyasi, ya'ni ta'limotini yo'l xaritasini tuzish bilan shug'ullanishga boshlaymiz. Bugungi kunda tobora katta ahamiyat kasb etayotgan dinlar aro va sivilizatsiyalar aro muloqotni samarali yo'lga qo'yish maqsadida O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi nufuzli xalqaro ilmiy muassasa va tuzilmalar, jumladan UNESCO, ISSK kabi tashkilotlar bilan hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'ymoqda. Mamlakatimiz rahbari turli manbalar, kitoblar fondini boyitish masalasiga ham alohida e'tibor qaratdi va mutasaddilarga aniq vazifalar belgilab berdi. Bu markaz orqali millatimizning ilm, ma'rifat, madaniyat rivojiga qo'shgan hissasini muhrlab qo'ymoqchimiz. Bu ulug' merosni xalqimizga, yoshlarimizga yetkazmoqchimiz. Islom sivilizatsiyasi markazi shu yo'nalishdagi ilmiy muassasalar uchun fundamental baza bo'lishi lozim. O'zbekiston Xalqaro Islom akademiyasidagi o'quv ishlari bu markaz bilan hamohang bo'lishi, talabalar yuqori kurslarni shu yerda o'qib, o'qituvchilar malaka oshirishi kerak dedi Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Markaz binosi 2020-yil kuzda foydalanishga topshirilishi rejalashtirilmoqda. 2020-yil noyabr oyida O'zbekiston Islom hamkorlik tashkilotining fan va texnologiyalar sohasidagi hamkorlik bo'yicha doimiy qo'mitasi sammitiga mezbonlik qiladi. Demak, qurilish ishlari nihoyasiga yetishi bilan ko'p o'tmay Islom sivilizatsiyasi markazi o'zining ilk mehmonlarini qabul qiladi. Vaqt, uning shiddatli oqimi esa taqdirlar, avlodlar va davrlarni o'zgartirishga qodir. Ammo dunyoni dahshatga solgan, bugun biz uchun tarixga aylangan Ikkinchi jahon urushi maydonlarida tinchlik uchun umrini qurbon qilgan, o'zlarini o'qqa tutgan chin azamat insonlar borki, ular mardligi, qahramonligi timsoli, abadiy namuna, abadiy hayot. Haligacha qalbida yurtga o'shandek muhabbat, urushga nafrat bilan yashayotgan nuroniy otaxonlar, mushtipar onaxonlar. Orada 3 avlod almashgan bo'lsa-da, ammo urush xotirasi aslo o'chgani yo'q. Bugun davlatimiz rahbari general Sobir Rahimov haykali o'rnatilgan xiyobonga tashrif buyurdi. Aytish lozimki, aynan shu yerdan 2010-yilda ko'chirilgan general Sobir Rahimov haykali 2018-yilda shaxsan prezidentimizning tashabbuslari bilan qadrdon manziliga qaytarildi. Birinchi o'zbek generali mard va jasur, o'ta salohiyatli harbiy bo'lgan. 1945-yilda g'alabaga atigi sanoqli kunlar qolganda halok bo'ldi. Vafotidan so'ng Sovet ittifoqi qahramoni unvoni berildi. Mana shunday yuzlab qahramonlarimiz bor aslida. O'sha mash'um urushning qadami deyarli har bir oilagacha yetib borgan va ularning har birini eslab, xotirasiga hurmat keltirishimiz zarur dedi davlatimiz rahbari. Buyuk g'alabani ta'minlashda O'zbekiston xalqi munosib hissa qo'shdi. 1,5 milliondan ortiq yurtdoshlarimizning 1,5 millioni halok bo'ldi. 133 million nafarga yaqini bedarak yo'qolgan. 60 mingdan ortiq vatandoshimiz nogiron bo'lib qaytgan. O'zbekiston urush maydonlaridan evakuatsiya qilingan 1,5 millionga yaqin oila va bolaga boshpana berib, g'amxo'rlik ko'rsatdi. O'zbek xalqining bunday insonparvarligi, yuksak ma'naviyati haligacha Hazrati inson deya butun dunyoda ulug'lanadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan poytaxtimizda G'alaba bog'i barpo etiladi. Davlatimiz rahbari mazkur bog' konsepsiyasi bilan tanishdi. Shahrimizning eng fayzli maskani, muqaddas qadamjolardan biri bo'lishi kutilayotgan G'alaba bog'i tom ma'noda qalblarga quvvat berib, yangi intellektual g'alabalar sari chorlaydigan manzilga aylanishi kerak. Davlatimiz rahbari bunday ezgu va xayrli tashabbusni ilgari surar ekan, qurilish uning mazmuni va mafkurasiga monand bo'lishi lozimligini qayd etdi. U eng avvalo xalqimizning yuksak insoniy fazilatlari, qahramonligi, shonli an'ana va qadriyatlarini abadiylashtirish, yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga xizmat qilishini e'tirof etdi. Shu boisdan prezidentimiz mutasaddilarga taqdim etilgan konsepsiyani yanada takomillashtirish yuzasidan aniq topshiriq berdi. Bu loyiha navbatdagi yashil hudud bo'lib qolmasligi kerak. Bu o'ziga xos betakror falsafiy manzilga aylanishi lozim dedi prezidentimiz. Bog' kirishidagi g'alaba arkasida tarixiy faktlar o'z ifodasini topishi kerak. O'zbekiston fashizm ustidan qozonilgan g'alabaga qanday hissa qo'shdi? Qancha yigitlarimiz urushga ketdi? Qanchasi qaytmadi? Qahramonlarimizning soni qancha? Front ortidagi zahmatlar, opa-singillarning og'ir mehnati, urushga jo'natilgan oziq-ovqatlar, texnikalar, samolyotlar, o'q-dorilar, issiq kiyimlar, kartoshka va poliz mahsulotlari, qancha qariyalar va bolalar dalalarda mehnat qildi. Barcha faktlar
o'z aksini topishi lozim. Bog' bo'ylab har bir qadam o'sha yillar ruhini ifodalash lozim. Har bir jihat urush davri panoramasini izohlashi maqsadga muvofiq, dedi prezidentimiz. Yoshlar hech qachon o'sha qonli yillarni unutmasligi uchun monumental bizni o'zimizga munosib bog' qilishimiz kerak. Qancha ota-bobomiz halok bo'lgan-ku, O'zbekiston xalqini bironta oilasi bo'lmaganki, jabr ko'rmagan. 41-yil birinchi yarmida shuncha ketgan. Mana bunday frontlarda qatnashgan. 41-yil shuncha odamimiz o'lgan. 41-yil shuncha samolyot yuborganmiz, shuncha tank yuborganmiz, shuncha g'alla yuborganmiz, shuncha va hokazo. Shunday qilsakki, shu 41-yildan 45-yilgacha eng yosh bolamiz bilan 90 ga kirgan otamiz ham yurib, ko'zi ochilib, shunday kunlarga shukrona yakkon vaziyat tug'dirtirmoqchiman-da. Kerak bo'lsa, u birovga ko'z-ko'z qilish emas, o'zimizni tariximizni tiklab qo'yish uchun. G'alabaga 75 yil bo'lyapti, dedi davlatimiz rahbari. Dunyoda o'zbekistonliklarning afsonaviy qahramonliklarini haligacha eslashadi. Birgina misol topib oldi Mamadaliyev. U dushman tomonidan qo'rshab olingan soldatlar vзводini bir o'zi qutqargan va Belarus hududida partizan otryadni muvaffaqiyatli boshqargan. Hozirda Minskdagi ko'chalardan biri uning nomiga qo'yilgan. Hattoki Topiboldiyevka qishlog'i ham bor. Ammo O'zbekistonda deyarli ko'pchilik bunday jasur bobomiz haqida bilmaydi. Sobir Rahim bilan bir qatorda 280 nafar o'zbekistonlik qahramonning ismi va siymosi bu yerda o'zining munosib o'rnini topishi shart. Va albatta bog' dizaynida zamonaviy yondashuv baribir o'z so'zini aytadi. Wi-Fi tizimi o'rnatiladi. Hordiq chiqarish uchun turli maydonchalar quriladi. O'ziga xos o'rindiqlar o'rnatiladi. Hududda bog' mazmuniga mos muzey ham xat ko'taradi. Prezidentimiz mana shu bog'da 41-yildan boshlab to 45-yilgacha bo'lgan davr orasida o'zbek xalqini frontda har bitta yilda bosqich qanday qahramonliklarni amalga oshirdi yoki bo'lmasa qanday mana shu frontga yoki front orqasidagi uni mehnat jabhalarini qay tarzda mana shu jarayonlar amalga oshganini ko'rsatishni vazifa qilib qo'ydilar. Albatta mana shunday bog'ni tashkil etishdan maqsad nima? Yoshlarimizni mana shu o'zini ota-bobolarini aynan o'sha davrlarda qilgan qahramonliklarini bilsin, anglasin, uni qalban his etsin va ularga nisbatan hurmati yanada oshsin. Muhtaram prezidentimiz ushbu bog'ning umumiy konsepsiyasini aytib o'tayotganda, bog' faqatgina bir muzey shaklida emas, balki odamlarga madaniy hordiq chiqarish shaklida ham bo'lishi haqida aytib o'tdilar. Bu yerda turli madaniy tadbirlar bo'lishi, ochiq sayr hududlari bo'lishi, sport bilan shug'ullanishga imkoniyat bo'lishi, qolaversa ekstremal sport bilan o'sha parashyutdan tushish bo'ladimi yoki havoda muallaq uchib turishga mo'ljallangan attraksionlar bo'ladimi? Xullas, eng zamonaviy texnologiyalar, eng zamonaviy bog'lardan biri bo'lishi kerakligini ta'kidladilar. Shu paytda o'zida tarixni esdan chiqarmagan holda, tarixiy, tarbiyaviy ahamiyatni esdan chiqarmagan holda. Kelgusi yil 9-may fashizm ustidan erishilgan g'alabaning 75 yilligi sanasida poytaxtimizdagi G'alaba bog'i yurtdoshlarimiz va mehmonlar uchun o'z eshigini ochadi. O'zbekiston tarixida ilk bor vatanparvar oilaga ehtirom. Bog'ning markaziy qismidagi maydon qahramonlar onalari, mushtipar o'zbek ayolining timsoliga bag'ishlanadi. Bu yerda mard va botir o'g'lonlarini dahshatli urush maydonlariga kuzatib, 5 nafar farzandining dog'ida kuygan mushtipar ona, uning erta zavol topgan o'g'lonlari va erlarini bir umr kutib yashagan sadoqatli kelinlari siymosiga chuqur hurmat ramzi sifatida Zulfiya Zokirova oilasining muhtasham haykali o'rnatiladi. Sabr bardoshdan yaralgan urush yillarida muqaddas vatan timsoliga aylangan metindek irodali ona siymosi. Mana o'zbek ayollarining, o'zbek xalqining haqiqiy jasorat va matonati. Mana sevgi va sadoqat madhiyasi, uning yengilmas kuch-qudrati. G'alaba bog'i uzra yangraydigan matonat madhiyasi aslida ko'ngillarda, yuragimiz go'zal rishtalar bilan bog'langan shu zaminni sevish, qalblarda shukronalik ayloriga aylansin.